Jizzaxda Ozodga prank. Ketdi. Aka, yiqilaman. Yo'q, chiqaman. Aka, aka. Xudo haqqi, qo'lim voy voy, yirtilib ketadi qo'lim. Man ketaman Toshkentga, qochib qo'yib. Voy qo'lim. Bo'ldi, yechiylik. Endi boshlandi-yu. Xudo isqirt ekansan, ukam. Bitta syurpriz ko'rsataman sizlarga. Aka, aka, boshim, aka, boshim yoriladi. Aka. Alkashmisan? Qirrasiga tegadi boshi. Yopsharlarim yirtilib ketadi. Abuka, siz eng zo'risiz. Mani kechiring desang, olib ketamiz. Xayr. Nima qilamiz? Xabar olib kelamizmi? Ay, To'nqayib qoldi. Tavba qilganmikin, nima deb o'ylaysan? Abuka, siz eng zo'risiz. Mani kechiring. Tamom. Men o'ta rahmdil odamman. Aka, mashtiychi, mashtiychi. Aka, ko'taringlar. Voy. Man qutuldim-u. Ertaga Sirdaryoda ko'rasan endi. Aka. Hazillashdim. Hazillashdim. Siz eng zo'risiz, eng zo'risiz, eng zo'risiz. Bo'ldi, kechiring.